Aziz yurtdoshlar, Rossiyaning istalgan shahridan turib, O'zbekiston, Qirg'iziston va Tojikistonga Uztrans orqali eng arzon va ishonchli avia biletlarni sotib olishingiz mumkin. Belgilangan kommentariyada qoldirilgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Parvozingiz bexatar o'tsin. Bana TikTok'ini tashlang. Endi eshiting. Qarang-da. Nima biznes qilib odamlarga kreditga pul berib sutxo'rlik qilaymi? Kam, men odamlarga kreditga pul bermayman, sutxo'rlik qilmayman. Men tilingni shunda sug'urib, shunda bo'zolaman, gapirgan gapingga javob bera olmasang, kulma. O'kalaring ham yordam bermay. Xo'p, kredit berasmi moshinga? Qaroq, men sutxo'rlik bilan shug'ullanmayman. Yo'q, shug'ullan aka. Kredit berish harom narsa aka, agar o'ynamang akajon, qo'ying. Menga qara, kredit berish harom narsa, puldan pulga foiz olsa harom bo'ladi. Siz musul, harom narsa. Harom kredit. Mening masalada harom. Qur'onda kredit degan yozuvni top bermasang, qo'tag'ingni kesib tashlaysan. Kredit degan gap yo'q, sutxo'rlik degan. Hammasi kredit. Sutxo'rlik nimada bo'ladi? Sutxo'rlik puldan pulga sutxo'rlik bo'ladi. Dinimizda. Dinimizda eshit, dinimizda mana shayximiz Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf shunda oldinda ma'ruzalarini eshit. Nasiya savdo degan narsa bor. 10 millionga olgan narsangni 15 millionga bo'lib to'lashga berish imkoniyati. Endi o'sha do'g'urdan oshiqcha 100 so'm o'payib ketsa, u sutxo'rlik bo'ladi. Men uch taraflama shartnoma asosida o'rtada kafil sifatida firmamni qo'yib, o'sha penasiz qilib odamlarga beraman. Endi senga savol, qattan sen sutxo'rlik deb tashlayapsan. Sutxo'rlik demayman. Gapirgan gapingga javob berolmaysan. Kredit qaror. So'rad aka. Qaysi oyatda yoki qaysi hadisda keltirdi? Aka, siz nima uchun o'shani o'zini puliga sotmayapsiz-da qo'shyapsiz ustiga? Nima qo'shyapman? Pul nima uchun qo'shyapsiz? Nasiya savdo bor. Sani chakagingni hozir ma'ruza bilan o'chiraman. Sen agar o'zingni shayxdan ham aqlliman desang, bilmadim men, sen odamlar o'z toshbonon qilib yuboradi. Qara. Hozir shunda kiramiz, kiraman, qo'yib beraman. Men quloqchin bilan eshitasan-da, yana bir marta shu gapni gapirsang, xafa bo'lmayman. Qara, eshit. Bosing mana buni. Sizni ishingizga bank aralashadimi bank? Bo'ldi-da, protsent qo'yami bank?